Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi kunda butun dunyoda pandemiya sharoiti, yurtimizda ham karantin e'lon qilingan. Mana shunday vaziyatda hayit namozi o'qiladimi? Agar bunga ruxsat berilmasa, uyda oila a'zolari bilan birga hayit namozini o'qish mumkinmi? Hanafiy mazhabimiz bo'yicha hayit namozini biror uzr sababli masjidda katta jamoat bilan ado etish imkoni bo'lmaganda, uni uyda alohida jamoat bilan o'qish joiz emas. Bu haqda ulamolarimiz alohida ta'kidlab o'tishgan. Jumladan Hanafiy mazhabining mu'tabar fiqhiy manbai Bahrur Royiq kitobida shunday deyiladi. Imom bilan birga Eid namozini ado etish imkoni bo'lmasa, uni qazo qilinmaydi. Chunki shariatimizda Eid namozini ma'lum shartlarga ko'ra o'qish ma'lum bo'lib, yolg'iz o'quvchi kishi uchun ushbu shartlar mukammal bo'lmaydi. Hayit namozi durust bo'lishi uchun hayit namozini o'qilishiga umumiy ruxsat, izni omma bo'lishi va hayit namozini odamlarga muftiy tomonidan tayinlangan kishi o'qib berishi kerak. Hayit namozini uyda o'qilganda mana shu shartlar topilmaydi. Natijada namoz durust bo'lmaydi. Abu Said roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda shunday deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Eid namozidan avval nafil namoz o'qimasdilar. Qachon uylariga qaytsalar, 2 rakat namoz o'qirdilar. Imom Ibn Moja rivoyatlari. Mu'tabar Hanafi fiqhi manbalardan biri Majmaul Anhur kitoblarida shunday deyiladi. Ma'lum bo'lsinki, hayit namozi zuho namozining o'rniga qo'yilgan. Qachonki hayit namozi biror uzr sababli o'qilmay qolsa, 2 yoki 4 rakat nafil namoz o'qish mustahab bo'ladi. 4 rakat o'qigan afzaldir. Bu bilan zuho namozi faqat hayit kuni o'qiladi ekan, deb tushunib olmaslik kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bunday dedilar. Kimki 2 rakat zuho namozini muntazam o'qisa, gunohi dengiz ko'piklaricha bo'lsa ham kechirilgaydir. Termiziy, Ibn Moja, Ahmad va Ishoq rivoyat qilganlar. Xulosa qilib aytganda 2020 yil hayit Ramazoni kuni hayit namozining o'rniga 4 rakat zuho namozi o'qiymiz. Bu namozning vaqti quyosh bir nayza bo'yi ko'tarilganda kirib, ya'ni quyosh chiqqandan taqriban yarim soat keyin kirib, zavolga bir soat qolguncha davom etadi. Zuho namozining 4 rakati xuddi peshin namozining 4 rakat sunnati kabi o'qiladi. Faqatgina niyatiga niyat qildim, Alloh rizosi uchun zuho namozining 4 rakatini o'qimoqlikka deyiladi.